Mana buni qara, Umidjon, ko'rdingmi? 2 oy bo'ldimi yoki motor qilinganiga? Ha, 2 oy bo'lgan motor qilinganiga. Ko'ryapsanmi, shogird? Hozir manga tekshirtirgan olib kelishibdi. Mana qara, эллипс, mana qara. Bu эллипс bo'lib qo'ygan. Man hozir тепловой зазор ini chiqarib nolga qo'yib olgan edim. Mana, ko'rdingmi? Endi bu yoqdan ol, bu yoqdan ol. Mana buni qara. Ko'rdingmi? Зазор ni qara. Эллипс bo'lib qo'ygan bu. 2 oy bo'lgan. Mana вообще расточка не то qilishgan. Bu hammasi har xil bo'lyapti, ko'rdingmi? Вообще не то bu. Moy yevorgan bu. Bo'shligini qara. Ha, bunda 1, 2, 3, 4, 5 o'ynab ketibdi. Bu yoqdan ol. Ha, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 sotka. 5 sotka. Ha, mana buni qara. Ha, bu xullas cheksiz bu. Bu yoqdan ol. Qara. O'zgarib ketganini ko'rdingmi? Shundan man ko'p aytaman senga. Расточка sini mazasini qochirib bo'lsam ishlat. Mana. Hozir bular 2 oy motor bo'lgan, mana yangi motor mana. Mana qara. Yangi mana. Вклад i hammasi yangi. Moy yevorgan. Ko'rdingmi? Ay, onasini. Endi bu bosh keyingi remontga o'tadi endi. Bo'ldi.